ramazon oyida ro'za tutish islom rukunlaridan bir rukundir nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek islom besh asos ustiga qurilgandir va ulardan ramazonda ro'za tutishlikni aytib o'tganlar ramazon ro'zasi har bir musulmon balog'at yoshiga yetgan aqlini tanigan ro'za tutishga qudrati yetgan muqim kishiga farzdir ramazon oyi esa yangi hilolni ko'zi bilan yoki zamonaviy uskunlar bilan ko'rsa kifoya qiladi agar ko'rinmasa shabon oyini o'ttiz kun to'la qilib olinadi ammo melodiy hisob ibratga olinmaydi farz ro'zasini tunda yotishdan oldin niyat qilish shart bo'ladi ayni boshida bitta niyat qilish ham yetarlidir agar biror uzr bilan ro'zani tartibi buzilsa unda yangidan niyat qiladi ro'zaning kundalik boshlanishi tongning ikkinchi yorishishi bilan og'izlar yopiladi va nihoyasi to kun tamoman botishiga qadar bo'ladi agar tong hali kirmadi deb o'ylab xatolik bilan yeb ichsa yoki quyosh botdi deb o'ylab xatolik bilan yeb ichsa ro'zasi buzilmaydi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek albatta alloh meni ummatimdan xato bilan qilingan yoki unutib yoki majbur qilingan ishlarni men uchun kechirur